Salın boyu açanın vatı. Dostlar, kullas gelip benim olup vatı ses yakıp geçişleriz mümkün. Sevişkanlar bosa eğer. Dostlar, bana hazır Toshkent viloyati yukarı Chirchiq tumanidamiz. Mana shunaqangi joylar bor ekan. Do'stlar, mana bu yerda poni zotli otidan ham bor ekan. Bu nechiga kirgan? 6 yoshlik mana ot. Ha, bu ham toycha. Bu yil tug'ilganda bu, ha? Bu yil tug'ilganda. Bu yil toy. Hamasının ismi var mı? Hamasının ismi. Rusça ekan da ismlari ham. Boya o'qib ko'rdim. Katya, Valya. Rusmenda hammasi Rusmenda ekan. Otma Zuhra deb qo'yishgan aqa bo'lmadi. Yo'q, endi odamni ismini qo'yish qanday bo'ladi? Ruslarda farq yo'q, ha? Farq yo'q, ha? Bizda musulmonchilik deb ular qo'yamiz-ku. Hasan bo'lsa-da, men otimga Hasan deb qo'ysam. Ux, to'g'ri kelmaydi, to'g'ri kelmaydi. Ben bir yaxshi ekan. Endi boyagi yaxshi ot yesa ham borki yaltirab chiroyli bo'ladi. Parvarishga. Oddiy otga ham borki yaxshi qarasangiz chiroyli bo'lib ketar ekan. Men chunki realni ko'rdim-da o'zim. Bir yil oldin olgan, bu yil tanimay qoldim haligi otni. Buning nomi nima? Bu Aurora. Aurora, ana ismini chiroyligini qarangizlar. Sizlar bozorlarni suyum ketib mana shu yurasiz. Kamoldin uz. Zaqqa dinan mol bozorni. Ha, bu yerdan ham chiqarganman bir marta. Asosan Jizzaxda G'allorol, Zomin o'zimizning bozorlar. Mana bu yoqda do'stlar. Fotosessiya bo'lyapti. Kelin-kuyovlar bo'lajak bizning do'stimiz ana bittasi. Qayerdan kallasiga keldimi tushunmayman bu balani. Bosa bo'lmasa ham xotinni topgan. Hozir translyatsiya ketyapti prямой. Men ovozlashmayapman. Do'stlar, mana bu ot 17 yosh ekan hozirgi kunda. Juda ham tetik ko'ryapsiz. Hech kim o'ylamaydi buni 17 yosh deb. Salim Boyvachchaning oti ekan bu. Salim Boyvachchaning oti. Bo'lgan, ha? Qanday sotib oldingiz buni? Ha, 1 yil bo'ldi. Nechi pullik? Narxi. Ha, eko oq bilan 8000 dollarga. Normal. Ha, do'stlar. Parodasi amerikanski risak deyapsizmi? Bu ham shu parodadanmi? Arlovski risak. Thank you.
Banitta. Banitta. Dostlar, xullas kelib bemalol fotosessiya qilib ketishlaringiz mumkin. Sevishganlar bo'lsa agar. Bizda asosan sevishganlar bo'lmaydi, barcha biznesmenlar bo'ladi. Biznesmen, chorvaga qiziqadiganlar. Если что, mana shunaqangi biznes ochsangiz bo'ladi o'zingizda. Sharoit juda ham ko'p. Men bitta shunaqa bering. Otli ishqbozlarga bittadan like so'rab qolamiz va kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Bugungi videolar shunday bo'ladi.